Taqqan suratini o'qib ketaman. Qaysi biri? Bu kuchlimi? Auksionda 18 million dollar sotilgan Daytona Panda mana shu bo'ladi. Ukamiz Obid oldindan taniymiz, mana soat bilan shug'ullanadi. Hamma sportchilar, hamma trenerlar mana shunday yaxshi soatlarni taqib yursa biz xursand bo'lamiz-da. Shu biz ham mana keldik hozir soat ko'rishga. Boshqa joyda ko'rganim yo'q, bunchalik priyom, bunchalik e'tibor. Obid Sobitov Faj soatlarini chempionlar taqadigan soatda bular. Chempionlar 100 kiloli udar 500 kilo boryapti. Men soatni taqqandan keyin. Obid Sobitov o'zimiz ukamiz, mana necha yillik qadrdonimiz, mana har doim bizga soatlari, atirlarini berib, mana ustoz shu atirlardan, soatlardan taqib yuring deb harakat qiladi har doim. Mana hozir Dubayda ham katta magazinlar ochilyapti. Nima ishlari bo'lsa, Alloh ishlariga omad bersin. Shaxsan tavsiya qilamiz, sportchilarimizga ham tavsiya qilamiz. Shu bemalol kelib murojaat qilsanglar, chiroyli qilib skidka qilib beradi.